18 aprel kuni Amerika Davlat Majlisi Xitoy ishlari ijroiya komiteti Uyg'ur majburiy emgikining oldini olish qonunining yo'li qo'yilishi va uning yer shari ta'minlash zanjiriga ko'rsatilgan ta'siri degan temada guvohlik anglash yig'ini o'tkazdi. Amerika Davlat Majlisi Xitoy ishlari ijroiya komitetining raisi Chris Simis guvohlik anglash boshlanishidan burun so'z qilib, Xitoy hukumatining Uyg'ur xalqiga qarshi jang e'lon qilganligini eskartib o'tdi. Mazkur guvohlik anglash yig'inida odam etkazchiligi qonun markazining kishilik huquq va savdo siyosati direktori Anasuya Siyam, Atlantik Kengashi geotexnika markazining xodimi Kit Connington, Amerika Uyg'ur birlashmasining raisi Elfidar Iltabir qatorliqlar naq maydondan qatnashdi. Angliyadagi Sheffield Hallam universiteti Helena Kennedy xalqaro adolat markazining kishilik huquq va zamonaviy qulluq tadqiqotchisi professor Laura Murphy tor orqali guvohlik berdi. Xitoy xalq torining 17 aprel xabar qilishicha, Xitoy jamoat xavfsizligi ministrligi tor bexatarlik idorasi atalmish tor muhitini unumli saqlashtirib, tordagi fitna ig'volarga zarba berish nomida 100 kunlik maxsus zarba berish harakati boshlagan. Kuzatuvchilar Xitoyning har yili Sharq Turkistonda har xil nomlar bilan zarba berish harakati va choralarini yo'l qo'yib, Sharq Turkiston xalqini bostirib kelayotganligini, bu qitim e'lon qilgan atalmish 100 kunlik maxsus zarba berish harakatimi o'xshashla turli bahonalar bilan Sharq Turkiston xalqini qattiq nazorat qilish, bostirish harakatining biri hisoblanganligini bildirishmoqda. Amerika Davlat Majlisi Xitoy ishlari komiteti Sharq Turkistonni cheklimsiz ziyorat qilish haqida Xi Jinpingga maktub yozgan. Egilinishcha, Amerika parlamenti Xitoy ishlari ijroiya komitetining raisi Chris Simis Xi Jinpingga bevosita maktub yo'llab, o'zi boshchiligidagi bir o'makning Sharq Turkistonni cheklimsiz ziyorat qilishi uchun viza talab qilganligini bildirgan. Pokistonda bir Xitoy Muhammad alayhissalomga haqorat qilganlik sababli yerlik xalqning qattiq g'azabiga uchirdi. Pokiston soqchi amaldorining aytishicha, yakshanba kuni tushdan keyin xalq ommasi Pokistonning Koxiston rayonidagi Dasusu elektr stansiyasiga to'planib, Muhammad alayhissalomni haqoratlagan Xitoyni tepib jazolamoqchi bo'lgan bo'lib, soqchilar naq maydonga yetib kelib, Xitoyni bexatar o'ringa ilib ketgan. Soqchi amaldorining aytishicha, soqchilar Xitoy haqidagi ayibnomani tayyorlayotgan bo'lib, g'azablangan omma dushanba kuni yana soqchixonaga bosib kirgan. Hamda soqchilar islomga haqorat qilish delosining ko'paytirilgan nusxasini ko'rsatgandan keyin tarqalishgan. Qozog'iston prezidenti Qosim To'qayev dunyoda zo'r o'zgarishlarning bo'layotganligiga ishorat qilib, bu sababdan ichki bexatarlik, mudofaa iqtidorini kuchaytirish, Qozog'iston va O'rta Osiyoning Osiyodagi nopusini oshirishga alohida ahamiyat berish kerak degan. Egilinishcha, To'qayev davlatning barliq yuqori qatlamidagilar bilan davlatning ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyoti to'g'risida yig'in ochganda yuqori so'zni qilgan. Xitoyning oldin qatordagi yosmichilik va eksport markazi bo'lgan Guangdong o'lkasida nopus sonliq ma'lumotlar xotirlanishga boshlagan. 1978-yildan buyon tunji qitim nopus azaygan. Egilinishcha, Xitoyda tug'ilish nisbati har 1000 odamda 6.77 ga tushib qolgan bo'lib, bu nopus sonliq ma'lumotlar statistika qilinishga boshlagandan buyongi eng tuvan saviya ekan. 4-oyning 18-kuni Beijingning Changfang doktorxonasiga o't ketib 29 odam o'lgan. Buning ichida 26 odam doktorxonada yetayotgan bemorlar, qolgan 3 sestra va kasalga qarayotganlar ekan. Xitoy hukumat doiralarining bildirishicha, bu doktorxona binosida o'zgartirish, yangilash qurilish qilinayotgan bo'lib, mashg'ulot jarayonida chachrab ketgan o't uchqunlari shu yerdagi ko'yishchan sirg'i tutishib ketgan.